Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Bugun darsimizda metodlarni o'rganishni davom etamiz. Xo'p, shu paytgacha faqatgina metodlarni chaqirdik. Ular hammasi void tipli edi. Ya'ni hech narsa qaytarmas edi. Kelinglar, hozir shunaqa bitta metod yozamiz. U o'ziga ikkita son qabul qiladi va ularning yig'indisini qaytarib yuboradi, return qiladi. Uchun oldin ikkita son qabul qiladigan metodni yozamiz. Public static void deylik sum degan metodni nomi bo'ldi. Xo'p, ikkita son qabul qiladi, ya'ni qabul qiladigan parametrlarni mana shu yerda yozamiz. A int b dedik. Mana. Keling, hozir oddiygina ularning yig'indisini ekranga chiqarsin. Mana. Xo'p, qanday chaqiramiz? Metod nomini yozamiz. Metod qabul qiladigan parametrlarni yozamiz, ya'ni berib yuboramiz. Ishga tushiramiz. Xo'p, mana ishga tushdi. Ya'ni 6 yozuv chiqdi. Ikkita son keldi. Birinchi bunga, ikkinchi bunga tushdi. Ularni yig'indisini hisobladi. 2 plus 6, 2 plus 4, 6 deb chiqdi. Xo'p, endi biz hozir nima qilamiz? Mana shu ikkita sonning yig'indisini qaytarib yuborish kerak. Endi qaranglar, biz mana bu narsani o'rgandik, ya'ni metodning nomini. Mana bu yer metod qabul qiladigan parametrlari yozilishi kerak. Bu joyini ham o'rgandik. Endi mana bu joyga o'tsak. Xo'p. Bu yerda void nima degani? Void degani no return. Ya'ni agar metod void bo'lsa, mana shu yerda void yozilsa metodda, bu degani metod chaqirasizlar, u sizlarga hech qanaqa danni obratni jo'natmaydi. Hech qanaqa narsa qaytarib yubormaydi. Agar bu yerda voiddan boshqa, ya'ni int desa, bu nima degani? Bu metod int tipli biron bir narsani chaqirgan joylaringizga jo'natib yuboradi. Ya'ni sizlarga obratni jo'natib yuboradi degan. Xo'p, endi bunday qilamiz. Bitta o'zgarish ochsak, s degan, unga buni qilamiz. A plus b qilamiz. Ikkita sonni yig'indisi esga tushadi. Ya'ni bizni holatda hozir 6 ning qiymati s bo'ladi. To есть s ning qiymati 6. Return s qilamiz. C deyish kerak, A B C. Xo'p. Mana shu n desak, n mana n ning qiymati 6 bo'ladi. N ni return qilib yuboradi. Xo'p. Hozir agar ishlatsak ekranga, ya'ni konsolga hech narsa chiqmaydi. Hop, endi bu yerda nima ish bo'lyapti? Mana bu songa, mana bu metodga boradi. Mana bu yerga keladi. Ikkitasini qo'shadi. N ning qiymati mana shu ikkalasining yig'indisiga teng bo'ladi. Va o'sha N ning qiymatini bizga obratni jo'natib yuboradi. Biz agar .out.println desak, agar metod void tipli bo'lsa, bu narsani yoza olmas edik. Bizda int tipli bo'lgani uchun yoza oldik. Bu narsa borib, metodni ichidagi kodlar ishga tushib, oxirida return qiladi. Qaysidir nimanidir return qiladi va mana shu yerga mana shu return qilgan narsa kelib qoladi. Ishga tushiramiz. 6. 6 degan narsa mana bu sumdan keldi. Sum degan metoddan keldi. Buni nima qilib yozsak ham bo'ladi. Deylik int a teng sum. Sumga ikkita sonni berib yubordik. Sum degan metoddan qaytib kelgan qiymatni a'ga joylashtir degan yozuv bu. Ya'ni a ning qiymati mana shu metoddan qaytib kelgan
qiymatga teng bo'ladi. Endi ekranga A sonini chiqaramiz. Mana. 6 chiqdi. Bundan 6 qaytib keldi. O'sha A ga tushdi. Biz A ni ekranga chiqardik. Boshqa hech narsa qilmadik. Hop, menimcha bu tushunarli bo'ldi.